O'zgidromet bugun 4-may kungi ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoroliklarimiz ostida bir dona layk hamda подписаться tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. O'zgidromet bugun 4-may kuni kuzatiladigan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Aynan sizning viloyatingizda qanday ob-havo bo'lishini bilishni istasangiz, kanalimizni kuzatishda davom eting. Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 3-8 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 15-17 daraja, kunduzi esa 33-35 daraja atrofida bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 13-18 gradus, kunduzi esa 32-37 gradus atrofida bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 15-20 gradus, kunduzi esa 35-40 gradus atrofida bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 15-20 gradus, kunduzi esa 30-35 gradus atrofida bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 15-20, kunduzi esa 35-40 gradus atrofida bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 5-10 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi va kunduzi o'zgaruvchan bo'lib, turli xil maksimumlarda kuzatilishi mumkin. Kunduz kunlari havoning harorati 15-20 gradus issiqlikni tashkil qilsa, tunda bu iliqlik 30-35 gradusga o'zgaradi. Respublikaning tog' oldi hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi esa 20-25 daraja atrofida bo'ladi.